Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun sizlar bilan yuqori samarali sevimlilik xromatografiyasi to'g'risida gaplashamiz. Bugun yuqori samarali sevimlilik xromatografiyasi asosan issiqlikka chidamsiz bo'lgan moddalarni tarkib bo'yicha aralashga asoslanadi. Demak, yuqori samarali sevimlilik xromatografiyasida issiqlik ta'sirida pachalib ketadigan moddalarni, demak, past temperaturada, ya'ni 20-25 gradus haroratda o'lchashga asoslanadi. Asosan yuqori samarali sevimlilik xromatografiyamiz bekorga yuqori samarali suyuqlik deb atalmagan, chunki yuqori samara bilan yuqori bosim ostida kolonkasi bor, ishchi qism sifatida yuragi moddalar tarkibini demak ajratib berishdan iborat bo'ladi vazifasi. Demak, ularni ishchi qismlar haqida gaplashadigan bo'lsak, eng yuqorida turibdi, demak to'rttala ishimizda turadigan shisha idishlarda turadi, asosan ellipslar hisoblanadi, ya'ni bular mobil faza, harakatlantiruvchi fazalar hisoblanadi. Demak, moddamizni bir vaqtda o'zida, demak o'zida aralashtirgan holatda tashib berish vazifasini bajaradi. Demak, yuliklarimiz asosan biz ishlatamiz distillangan suvdan metanol, atsetanitril yoki turli xil buferlarda ishlatamiz. Buferlar sifatida demak moddani xossasini va moddani chiqishini, moddani kolonkada yutilish va kolonkadan chiqarib ketish uchun xizmat qiladigan bufer eritmalardan foydalanamiz. Bufer eritmalarda asosan tetraftorin oksidini kislotani, keyin fosforni kislotaga o'xshash buferlarni ishlatamiz. Demak, undan keyingi qismimiz avtodozator qismi hisoblanadi. Avtodozator qismi, demak, avtomatik ravishda moddalarni, demak, dozalab jo'natishdan iborat bo'ladi. Demak, unda asosan ikkita tagliklar iborat bo'ladi. Tagliklarimizda 66-tadan har birida yacheyka ketadi va bu yacheykalarga mana bunga o'xshash flakonlardan foydalanamiz. Demak, flakonlarimiz 1,5 ml hajmdagi flakonlar bo'ladi. Demak, biz xohlagan joyga flakonimizni olib qo'yganimizda avtodozator o'zi bu yerda kompyuterda belgilangan holatda o'zi kelib oladi va ichkariga kirib ketgan holatda o'zi ninasi bor, siz qancha miqdorda olishni buyruq berasiz. Buyrug'imiz 1 mikrolitr, 2 yoki 5 mikrolitr, 10 mikrolitrgacha, demak, mahsulotni dozalab olish imkonini beradi. Undan keyingi qismi, bir yuqorida aytib o'tdim, xromatografni yuragi hisoblangan, demak, kolonka hisoblanadi. Kolonkani asosan vazifasi moddalar, ya'ni siz birorta mahsulot jo'natganingizda mahsulotingiz tarkibida juda ko'p moddalar bo'ladi. Moddalar, demak, o'zaro aralashayotgan bo'ladi. Aralashayotganda ular modda tarkibida qanaqa moddalarni tashkil topganini, miqdorini bilish maqsadida, demak, kolonkaga kiritiladi. Kolonkada, demak, ion holati bo'yicha, ma'lum bir funksional guruh bo'yicha, molekulyar massa bo'yicha, og'irligi bo'yicha yoki molekulalarning shakli bo'yicha moddalar taqsimlanib boradi. Ya'ni moddalar bir-biridan kolonkaning ichida ajratiladi. Agar molekulyar massa yoki shakl bo'yicha qaraydigan bo'lsak, birinchi navbatda bizada shakl katta bo'lgan molekulalar birinchi chiqadi kolonkada, shakl kichiklari esa keyin chiqishda davom etadi. Demak, undan keyingi qismimiz bizda nasos qismi hisoblanadi. Bu nasos qismi yuqorida turgan uyulintlarimizni to'rttalasidan to'rt xil nisbatda yoki bittasidan yoki ikkitasidan yoki bir vaqt o'zi to'rttasidan ham siz buyruq bergan miqdorda olib aralashtirgan holatda keyin kolonkalarga uzatish vazifasini bajaradi. Ya'ni nasosimizning vazifasi suyuqliklarni bir joydan ikkinchi joyga o'tkazish hisoblanadi. O'z navbatida tashibgina qolmasdan yuqori bosim berish bosim ostida jo'natadi, o'shani bilan, demak, alohida ajralib turadi. Undan tashqari yuqori samarali suyuqlik xromatografiyamizda degazator nomli uskunadan foydalanilgan, ya'ni bunda suyuqlik tarkibida gazlar kelib qoladigan bo'lsa, demak, kolonkaga yoki detektorga borganda ma'lum bir o'zgarishlarga uchramaslik uchun degazator qismi gazsizlantirib beradi tarkibidagi gazlar bo'ladigan bo'lsa. Va undan so'ng bu yerdagi ikkita qismimiz bor, bular asosan detektorlar hisoblanadi. Detektorlarimiz kolonka ajratib bergan moddalarni ko'rish vazifasini bajaradi. Asosan bu optik xususiyat bo'yicha amalga oshiriladi. Birinchi turganimiz detritli detektor hisoblanadi. Detritli detektorimiz hozir zamon texnologiyasi rivojlangan sari, demak, rivojlandi va bu ham oxirgi variantlardan biri hisoblanadi.
Detrishli detektorimizda bir vaqtda o'zida 8 ta to'lqin uzunligigacha to'lqin uzunligini qo'ygan holatda moddalarimizni aniqlash imkoniyati yaratiladi. Demak, pastdagi undan keyin detektorimizning nomi fluoresent detektor hisoblanadi. Bu ham maqsad tarkibini ko'radi. Demak, bir-biridan farqini aytadigan bo'lsak, demak, bu ko'radigan narsalarni bu ko'radigan narsa esa bu ko'rish vazifasini bajaradi. Bunda suvda eriydigan, ya'ni detrishida suvda eriydigan vitaminlarni ko'radigan bo'lsak, fluoresent detektorimizda yog'da eriydigan vitaminlarni ko'ramiz. Demak, aytaylik bu fluoresent detektorimiz ma'lum bir oraliqdagi to'lqin uzunligini qo'yamiz. Masalan, 230 dan 240 nanometr to'lqin uzunligigacha qo'yish imkoniyatimiz bor ekan. Va bu yerda, demak, mana shu yuqori samarali suyuqlik xromatografiyamizda ishlash uchun, demak, ishlatib berish uchun ma'lum bir sistema blok kerak bo'ladi. Ya'ni mana shu kompyuterdan tashkil topgan blok hisoblanadi. Demak, hamma programma bu yerda amalga oshiriladi va siz buyruq bunda buyruq berasiz va bu avtomatik ravishda o'zi xromatografga uzatib beradi. Demak, yuqori samarali suyuqlik xromatografiyamizda ishchi stol hisoblanadi. Ko'radigan bo'lsak, mana ko'rinib turibdi. Mana bu yerda sampler qismi hisoblanadi, ya'ni avtosampler. Mahsulotni jo'natish qismi. Mana bu yerda nasos qismi hisoblanadi. Nasos qismida bir vaqtda o'zida ham qancha miqdorda olishimizni, oqim tezligini va bosimni ham nazorat qilib turish imkoniyati mavjud bo'ladi. Va yana shunaqa yaxshi tomoni bor. Reaksiyani jo'natgan vaqtimizda faqat bir xil emas, turli xil kombinatsiyalarda olish mumkin. Ya'ni faqat izokratikimiz gradiyentli tahlil usullarini ham amalga oshirish imkoniyati mavjud bo'ladi. Bu yerda esa kolonkani termostat qismi hisoblanadi, ya'ni reaksiya ketish mobaynida ma'lum bir temperaturada amalga oshirish kerak. Agar turli xil temperatura bo'ladigan bo'lsa, mahsulotlarning chiqish darajasi har xil bo'lib qolishi mumkin bo'ladi. Keyingisi detektorlarimiz, detrishli detektor va fluoresentli detektor qismi. Demak, mana detrishli detektorni ochib ko'radigan bo'lsak, demak 8 ta to'lqin uzunligini biz bemalol qo'ygan holatda demak natijalarni olishimiz mumkin bo'ladi. Demak, fluoresentlar esa demak to'lqin uzunligi orasini oladi. Demak, 230 dan hozircha biz fluoresentlarga qo'ygan vitaminlarga qo'yganmiz 230 dan 460 nanometr to'lqin uzunligigacha. Va keyin bu yerda demak qo'shimcha qismlardan ham tashkil topgan kalibrlash va hokazo qismlardan. Demak, uskunamizni ishga tushirishimiz demak o'q qismi va o'q qismlari bor, o'chirish qo'shish qismlari hozir vaqtda demak qo'shib oldik. Demak, ishchi holatda demak ishlab turibdi. Demak, pastki qismga qaraymiz. Pastki qismimizda to'lqin uzunliklari demak xromatogramma chizib oladi. Demak, hozir bizlarda 3 ta to'lqin uzunligini qo'yganmiz. Demak, ularni normaga keltirib olaman. Mana pastga qaraydigan bo'lsak, demak, bizda 254, 250 va 290 nanometr to'lqin uzunligini qo'yganmiz. Demak, xromatogramma chizilyapti. Xromatogramma qachon chizsinlardi? Demak, to'g'ri chiziq chizilyapti, tarkibda modda chiqmayapti. Agar siz modda jo'natsangiz, bu yerda xromatogrammalar demak pik holida ko'rinadi. Demak, hozir reaksiya yaxshi ketayotgani uchun biz bemalol birorta moddani jo'natish imkoniyatimiz mavjud. Mana bu yoqda men qayerdan nimani olishni demak belgilab qo'yibman. O'sha belgilab qo'yganim bo'yicha demak start beradigan bo'lsak, demak avtodozator qismimiz o'zi avtomatik ravishda oladi. Demak, biz yemirga berganmiz. Yemir yachikada qaraq yechib ko'ramiz. Natijalarni olishdan oldin demak mahsulotni jo'natamiz. Hozir men vitaminni, C vitaminini jo'natayapman. Demak, jo'natish mobaynida albatta demak ishlay boshlagan vaqtda demak siyoh holatda, demak detrishga qo'shilgan vaqtda demak avtomatik ravishda avtodozator bizga kerakli bo'lgan flakonni oladi va mahsulotni jo'natadi. Thank you.
Bundan keyin qilinadi ishlarni, demak, sizlar kompyuterda o'zi avtomatik ravishda o'zi amalga oshiradi va ma'lumotlarni PDF variantida bizga havola qiladi. Yuqori samarali suyuqlik xromatografiyamiz, demak, ishlash prinsipi shundan iborat edi. Keyingi videodarslarimizda yana ham ko'proq ma'lumot berishga harakat qilamiz.